Yo, hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Dimajon bola bugun. Bizda mana bu yerda zo'r YouTube kanal topib oldim. Minecraft modlar haqida, Minecraft as Counter haqida ham bor ekan. O, ko'rasizlarmi? Ловить Xullas, sizlar bilan Zax videolar Minecraft zo'r. Kanaliga Zax Minecraft bugun Yengil like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddaman. Obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani ham yengil yoqib qo'yinglarchi. Qo'ng'iroqcha, qo'ng'iroqcha. Xullas, zo'r narsani maslahat beraman sizlarga, hech qachon yomon maslahat bermayman. Qo'ng'iroqcha ham yondi. Xullas, mana Minecraft deysizmi, Minecraft modlar. Minecraft modlar. Like bosib qo'yamiz. Zahir Mini Forest. Xullas. YouTube kanalini ссылка si o'zimizni Dima Chat Dimajon kanalida bo'ladi. Yengil o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddaman. Uni hozir 10 ta 18 tami qayerda ko'rsatardi. Xullas, necha? Xullas, obuna bo'lib like bosib qo'ymasanglar bo'lmaydi. Bu yerda Minecraft, Minecraft Java uchun modlarni bilasizlar. Xullas, bu bola zo'r ketyapti. Obuna bo'lib like bosib qo'ymasanglar bo'lmaydi. Hammaga xayr. Ha, ikkinchi. Yaqinda video chiqadi. Video chiqqanda ham zo'r video chiqadi. Aytgacha yana bir gap. Yaqinda konkurs ochildi, hamma biladi. 30 ta odamga, endi birinchi o'rinni egallandi. 30 ta odamga tekin reklama deyilgan. O'tib obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddaman. Mana shorts videolar ham bor. Xullas, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Zo'r ketdi.